Qadrli chempionat aziz sayti muxlislari. Hozirgina mana shu yerdan Italiya futbol afsonalari chiqib keladi. Chempionat aziz sayti muxbirlari, video operatorlar, fotograflar mana shu jarayonni bevosita voqea joyidan yoritib borishni maqsad qilgan. Bizni kuzatishda davom eting. Qiziqarli intervyular, qiziqarli videolavhalar, fotolar sizni kutmoqda. Ketdik. Siamo tutti i presenti, siamo arrivati ora ed è una bellissima accoglienza venire in un paese come questo che ha tanta voglia di calcio e siamo qua proprio per questo, perché ci auguriamo tutti che questo paese possa svilupparsi e il calcio possa diventare uno sport importante per tutto il paese. Barchangizga mana shunday qizg'in kutib olayotganingizga tashakkur bildiraman. O'ylaymanki, bu mamlakatda ham futbol rivojlanadi. Mana shu futbolning rivojlanishiga sizni qo'shish uchun biz bu yurtga tashrif buyurdik. C'è qualche domanda da fare? O'zbekistondagi 2 kundan nima kutyaptilar? Qanday sarguzashtlar qanday? Cosa aspettate in questi due giorni in Uzbekistan? Vabbè, di conoscere un paese nuovo per tutti, perché non siamo mai stati, quindi è sempre bello viaggiare, conoscere una nuova cultura, un nuovo posto, poi giocheremo e per molti di noi magari si gioca dopo tanti anni, è bello anche ritrovarsi dopo tanti anni con tanti vecchi amici, quindi questa è una cosa bella e piacevole. Biz O'zbekistonda birinchi martamiz, o'shaning uchun biz uchun bu mamlakatni kashf qilish, ulkan tarixga, madaniyatga ega bo'lgan mamlakat biz uchun juda qiziq. Biz ko'p eshitganmiz bu mamlakat haqida. Bundan tashqari biz ertaga futbolga tushamiz, futbol o'ynaymiz. Yana shuni qiziq tomoni shundaki, biz o'zimiz ham eski oldingi futbol o'ynab yurgan do'stlarimiz bilan O'zbekiston maydonida yana ko'rishamiz. Bu bizga zavq quvonch bag'ishlaydi. Okay. Thank you. You're welcome. Eldor Shomurodov haqida bilasizmi? La domanda di Eldor Shomurodov. Aziz Samurodov. Conosci chi gioca in Roma dall'Uzbekistan? Sì. Beh, io seguo un pochino più le altre squadre, però conosco molto poco il paese, non ci sono mai stato. E a me piace viaggiare ed è molto bello conoscere posti nuovi. Sì, so dell'esperienza che sta facendo il vostro giocatore e penso che sia una grande opportunità per lui ovviamente giocare in Italia. Grazie mille. Grazie a voi. You can speak about all this event. En général, on est très heureux de pouvoir venir ici en Uzbekistan pour participer à ce match d'exhibition. On est très heureux de pouvoir venir vous voir et de pouvoir
De pouvoir venir ici, de pouvoir justement venir pour le sport et de pouvoir participer à ce match incroyable. Donc j'espère que vous serez content de nous voir et de pouvoir participer à ce match-là. Hozir paytda yengicha bo'lyapti. Men uchun qiziq bo'ladi. Bu qanaqa jarayon bo'lishi endi hozir o'ylab ko'rman. Hozir umuman hayajondaman. O'zbekistonda xush ko'rdik. Mana shu paytgacha umuman O'zbekiston, o'zbek futboli haqida tasavvurga egamidilar? Bilib-bilib O'zbekiston. Écoutez, c'est la première fois que je viens ici, donc on va visiter aujourd'hui un petit peu les installations. Mais c'est un honneur de pouvoir venir ici, de pouvoir participer, de pouvoir visiter votre pays. Hamma hozir paytda hamma bilmayapti nima bo'layotganini, lekin biz do'stlarimiz bor bu yerda. Birga o'ynaganmiz, boshlaganmiz, lekin hozir men hech narsa deya olmayman. To'g'risi hayajonlanaman deya. Thank you. Inshaalloh biz ham xudo xohlasa mana shunaqa oltinlarni olamiz jahon chempionatiga. Nasib qilsin. Mana shu kubokni borib olish nasib qilsin. Mana aka egasiga topshiraman. Egasiga berib olasiz. Egasi yo'q. Для того, чтобы привлечь больше детей, занятия футболом, занятия спортом для здорового образа жизни. И девочек тоже привлекаем, потому что в последнее время у нас очень хорошо развивается женский футбол, поэтому мы привлекаем больше девочек, чтобы было больше девочек, которые занимаются футболом. Про grassroots, который проходит в каждом регионе нашей страны. Да, в каждом регионе проводятся grassroots, такие же фестивали одновременно. Ну, в некоторых районах, областях чуть-чуть позже, чуть раньше. Но они все проводятся, поэтому у нас все хорошо идет, слава богу, дай бог, у нас великое будущее.